Salam aleyküm. Xudabirdiyev İsmail de. Siz ne kırdınız? Salam aleyküm. Salam aleyküm. Hoş sizi. Suhbat jarayoni boshlanadi. Korrupsiyaga qarshi kurash nazorati ve ichki audit xizmati. Ya bosh mutaxassis lavozimiga. Suhbat o'tkazadi vazir o'rinbosari Oxunov Bunyodjon, kadrlar bo'limi boshlig'i Hojimatova Indira, korrupsiyaga qarshi kurash bo'limini boshlig'i Betniyoz aka, moliya iqtisodiyot bo'limini rahbari Dilmurod Rahmatullayev. Va yuridik sifatlarni boshlig'i Edo Mirziyev Shuhrat aka. Kısaca özünüzü malumat verip, o hazır ki iş faaliyatı, o hazır ki iş caizli iş faaliyatı, funksiyonel vazifelerini yapabilirsiniz. Alo. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bak, komisyon yazıları. Ben Xudoyberdiyev İsmail. Planovich, Toshkent viloyati, Bandlik bosh boshqarmasi, korrupsiyaga qarshi kurash, compliance, nazorat bo'limi boshlig'i lavozimida ishlab kelaman. Bizani compliance nazorat bo'limimiz tomonidan o'sha vazirlikni 195 sonli buyrug'i asosida tashkil etilgan 2020 yil oktyabr oyida 2021 yil yanvar oyidan buyon shu lavozimda faoliyat yuritib kelaman. Compliance nazorat bo'yicha shu korrupsiyaga qarshi kurash korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha o'sha ichki nazorat qat'iy belgilangan ichki hujjatlardagi o'sha ichki nazoratni hujjatlari ko'rib chiqish, ulardagi korrupsion holatlarni aniqlash va o'sha ularni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqish va ularni oldini olish va turli o'sha korrupsion holatlarni yo'l qo'ymaslik va ularni oldini olish bo'yicha tumanlarda shu quyi bo'g'inlarimizda va boshqarmani o'zida o'sha tushuntirish va targ'ibot ishlarini olib borish bo'yicha ish faoliyatimizni yuritamiz. Asosan shu buyruqlar, shu ichki buyruqlar va shartnomalar, davlat xaridlari bo'yicha shartnomalar qilinganda o'sha albatta biz bilan kelishish lozimligi belgilangan. Shu bo'yicha nazorat yuritamiz. Ochiq va shaffof bo'lish uchun tizimni. Siz budjet to'g'risida ham tushunchangiz bormi? Ismoil? Ha, albatta. Budjet to'g'risida tushunchamiz. Chunki bizda bo'limimizda korrupsiyaga qarshi kurash nazorati va ichki audit xizmati deyilganda. Ha, yaxshi bilasiz, kompleks nazoratda ishlatgan bo'lsangiz, o'sha bu yangi tashkil qilingan hamma narsasi har bir vazirlik idoralar, tashkilotlar o'zini ishlatish jadvalidan kelib chiqqan holatda belgilanadi deyilgan. Shuning uchun olingani uchun bizda ichki audit tashkil qilingan, ichki auditga mana shu narsalar yuklatilgan. Shunda ertaga ish faoliyatingizda ichki audit sohasida byudjetlarni o'rganish, tekshirish, nazorat qilish degan narsadan ham xabaringiz bormi? Albatta, xabarim bor. Chunki bu compliance nazoratni ishlashdan oldin soliq organlarida, g'aznachilik bo'limlarida ishlaganman mehnat faoliyatim davomida. Shunga bu byudjet bo'yicha audit ishlari notanish emas. Hammasi bo'yicha tajribam bor, yetarlicha. Bo'ldimi? Byudjet zayavkasi deganda nimani tushunasiz? Qachon qabul qilinadi O'zbekiston byudjet zayavkasi? Ha, byudjet buyurtmasimi? Ha. Byudjet buyurtmasi o'sha smeta, yillik smetani nazarda tutish shekilli o'sha yil oxirida tashkilotlardan o'sha yil davomida, ya'ni 1 yanvardan 31 dekabrgacha bo'lgan moliya yilida
tasdiqlanishi kerak bo'lgan o'sha smeta buyuk plani taqdim qilishadi byudjet tashkilotlari tomonidan. İsmail, yaxshi narsa, Shuhrat va yuridik bo'limdan. Hozirda chiqat ishlayapsiz? Hozir Toshkent viloyati bandlik bosh boshqarmasida. Asosiy majburiyatlar faoliyatingiz nima iborat? Asosiy yo'nalishlaringiz. Asosiy yo'nalishlarim shu korrupsiyaga qarshi kurash compliance nazorat bo'limidaman. Shu korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha shu chiqarilgan yangi qaror qonunlar, shu qabul qilingani bo'yicha shu korrupsiyani oldini olishga qaratilgan vazifalar bilan shug'ullanamiz. Ichki hujjatlarda va shartnomalarda ko'rib chiqib oldini olishga harakat qilamiz. Oldini korrupsiyani oldini olish maqsadida qanaqa hujjat ishlab chiqasiz? Korrupsiyani oldini olish bo'yicha shu korrupsiyani hujjatlarni tadbirmi nimalar ishlab chiqasiz? Chora-tadbir ishlab chiqamiz. Ish reja, chora-tadbirlar asosida shu ishlarni amalga oshiramiz. Misol uchun bandlik sohasida yaqindagi shu o'tgan yil oxirida dekabrda ishlab chiqqan chora-tadbirimizda o'sha ishga joylashtirish sohasida ularga yo'llanma, ishsizlarga yo'llanma berish sohasini elektronlashtirish, axborotlashtirish bo'yicha chora-tadbirlar qo'lladik va o'sha hujjatlarni oldin qo'lda ruchnoy qilingan bo'lsa, hozir elektron tarzda o'sha ishsiz fuqaro murojaat qilganda shu tegishli programmalar orqali elektron imzo orqali o'sha markaz direktorining imzosi bilan yo'llanmalar berilib korrupsion inson omilini kamaytirish maqsadida ko'rilgan choralarimiz amalga oshirdik. O'zbek tilidan tashqari qaysi tildan bilasiz? Rus tilini bilaman. Chet el tilidan. Ingliz tilidan. Ingliz tilidan sal tushuncham bor, unchalik emas. Asosan rus tili. Rahmat. Korrupsiya siyosat deganda nimani tushunasiz? Korrupsiya siyosati bu albatta bitta har bir davlat tashkilotini korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha ichki nazoratini qabul qilishdan oldin uni korrupsion siyosati bo'lishi kerakda. Korrupsion siyosatdan keyin o'sha kerakli hujjatlar qabul qilinib, o'sha ichki korrupsiyaga qarshi kurash nazorati tuzilmasi tuziladi. Korrupsion siyosat deb shuni tushunaman. Keyin Ismoil, bizada 13 ta hududiy boshqarma va hududlar bilan nepotizm vazirligi ishlaydi proyektlar bo'yicha, loyihalar bo'yicha. Tez-tez komandirovkalarimiz bor. Komandirovkalarga chiqishga siz qanaqa qaraysiz? Viloyatlarga. Xizmat safariga. Albatta. Hozir boshlig'i sizda, lekin bosh mutaxassis lavozimiga beryapsiz. Какого-то рода это понижение ketyapti. Endi shu bosh mutaxassis vakansiyalar borligi uchun nimaga, nima maqsaddan ayni biz ham vazirlikni tanladingiz, nimaga ish faoliyati o'zi yaqinda boshlagan ekansiz-da? Ya bir yildan oshdi. Yanvar oyidan nimaga o'zgartirasiz ish faoliyatni? Toshkent viloyatida Nuroshon shahrida turasiz, kelib ketishingiz bilan Toshkentga muammo tug'ilmaydimi? Chunki baribir yo'l uzoqroq. Yo'q, muammo tug'ilmaydi, chunki shaharda ham ancha nozob tumanda uyim bor. Shu hisobiga shuni mo'ljalini olib sizlarga hujjat topshirgan. Kelib ketishda muammo bo'lmaydi. Manda savol bor edi. Assalomu alaykum. Ismatlar aka, yaxshimisiz?
Savol, işke kırıyorken de bana bu, işte Toshkent şahar bandlik boş boşlaması işke kırıyorken nomzodla bilan işte rahbar gaplashayotganda de siz katnashasizmi mı? Albatta, ishga qabul qilishdi, bizda o'sha davlat xizmatini rivojlantirish agentligi orqali qabul qilinadi va o'sha ishga kirayotgan kadrlar komissiya a'zolarida komissiya a'zosi hisoblanaman. O'zim ham qo'shilaman. Korrupsiya bu o'sha nimada manfaatlar to'qnashuvi haqida nimalar bilasiz? Manfaatlar to'qnashuvi, ishga kirayotganlar bo'yicha o'sha suhbatda manfaatlar to'qnashuvi haqida keyin mana korrupsiya haqida nimalarni sizga korrupsiya holatlarini yetkazgan jismoniy yuridik shaxslarni qanchalik himoyalangan tashkilotingizda nimasi o'sha bergan xabarni chiqib ketmasligi nizom ishlab chiqqanmisiz qanaqadir? Ha, bizada hozir o'zimizni korrupsiya bo'yicha buyrug'imiz bilan vazirlik 195-sonli buyrug'ida tasdiqlangan korrupsiyaga qarshi kurash siyosatimiz, korrupsiyaga qarshi kurash dasturimiz va manfaatlar to'qnashuvini boshqarish bo'yicha nizomimiz o'sha va bunda murojaat etgan fuqaroni o'zimizni o'sha maxsus kanallarimiz orqali murojaat etishi mumkin va ishonch nomerlarimiz ham bor. O'sha maxsus kanalimizga kelib tushgan murojaatlar bo'yicha ularni haq-huquqlari va o'sha ma'lumotlar saqlanish bo'yicha hujjatimizda bor. Agar o'zlari ochiqlang degan ochiqlashimizni nima qilmasa so'ramasalar biz oshkor etmaymiz. Xabar berganlar bo'yicha. Ismoil assalomu. Siz g'aznachilikda ishlagan ekansiz, Ismoil. Nima ish qilgansiz g'aznachilikda ishlaganingizda? Men g'aznachilikda ishlagan. G'aznachilikda ishlagan. Bu funksional vazifalaringizdan biri iborat. Ha. Funksional vazifam shu byudjet tashkilotlarining buxgalterini har kvartalda hisobotlar topshiradi, o'sha hisobotlarni qabul qilish va o'sha moliyaviy resurslarni boshqarish bo'yicha shu hisobdan hisobga o'tkazish bo'yicha hisob varaqdan bu hisobga ko'chirish bo'yicha kiritganman. Moliyaviy resurslarni boshqarish va buxgalteriya hisobi va hisoboti bo'yicha lavozim bo'yicha faoliyatimni o'tkazganman. Hisobotni bilasiz dedim, demak buxgalterlik hisobotlar bilasiz, tushunasiz, tuza olasiz. Ha, bilaman. Rahmat, Ismoil, suhbat natijasini keyin biz e'lon qilamiz. Rahmat. Pasretsina kampusa qarshi kurash nazorati va xizmatining rahbari Nazarbek Niyoz aka, yuridik bo'limining boshlig'i Ramizov Shuhrat aka, moliya hisob bo'limining rahbari Abdulaziz Dilmurod, kadrlar bo'limi xizmatining direktori. Qisqacha o'zingizni tanishtirib, ma'lumot berib, pasretsina oxirgi ish faoliyatingizga bo'lgan vazifalarga to'xtalib gapirib bersangiz, nimaga aynan va nima shu направлениге
İsmim Nuruddin, familiyam Amarzov, Nuruddin Jazilbayevich. 1983 yılda tug'ilganman, Samarqand viloyatida. Ikkita universitet bitirganman, Selxoz universitetidan, Iqtisodiyot universitetini. Birinchi faoliyatimda o'sha Uzgazoil'da faoliyat yuritganman. Keyinchalik 2016 yılda, ya'ni may oyidan boshlab O'zbekiston Respublikasi Soliq qo'mitasini o'sha Mirzo'libek tuman inspeksiyasida faoliyat yuritganman. O'sha jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatish, keyin yuridik shaxslarga xizmat ko'rsatish. Oxirgi faoliyat joyim kameral tekshiruv bo'limida. Kameral nazorat tekshiruv bo'limida faoliyat yuritganman. Degan sentyabrda 28 sentyabrda ish faoliyatingiz to'xtadi. Undan keyin ishga kirmadingiz. Yo'q, undan keyin ishga kirganim yo'q. Ixtiyorim. Masalan, keldingiz. To'rsangsam oylik iqtisodiy tarafdan oyligi inspeksiyalarda juda past. 3.5 million, 4 million. 3.5 millionda endi prema bo'lsa, o'shaniga qarab iqtisodiy tarafdan. To'g'ri, lekin bu yerda farzandlar, o'zim viloyatdan kelganman, kvartirada turaman, to'g'risini aytsam, 3.5 million oylikni men kvartir bilan qo'yadigan bo'lsam, bu iqtisodiyotga to'g'ri kelmayapti, shuning uchun majbur bo'ldik sohani o'zgartirishga. Shundan beri o'sha prezidentimizda 2020 yil 6 iyundagi farmoniga asosan 63 sonli farmoniga asosan 2021 yil 1 sentyabrdan hamma narsa onlayn tarzda ishga olinishi, o'shaqa Argus tashkilotchilari, o'sha Argus orqali ko'p joyga vakant o'rinlarga ta'lim qilganman o'zimdan ishga kirish uchun. Doim Toshkent shahrida, Mirzo Ulug'bek tumanida. Sentyabrda. Ish vaqti bizlarda kameral tekshiruv hozir Vazirlar Mahkamasi 1 sonli Vazirlar Mahkamasi sonli qaroriga asosan tashkillashtirilgan kameral tekshiruv, sayyor tekshiruv, adli tekshiruv. To'g'risini aytsam, ish vaqtidagi ishni o'zgartirish bizlarga unaqa imkoniyat bo'lmaydi, sababi bunaqa suhbatga kelishni imkoniyati bo'lmaydi, keyin bo'sh vaqt degan narsa bo'lmaydi. Sababi tekshiruv, kameral tekshiruv hozir juda ko'p. Byudjetda ishlamaganmiz, lekin o'sha kamera qolib tekshiruv natijasida bizlar juda ko'p korxonalarda o'sha kirish chiqish mablag'larini qay holatda ishlatishlari bo'yicha tekshiruv ishlari olib borganmiz. O'sha muzorga misol tariqasida o'sha davlat byudjet korxonalari o'sha ta'lim sohasi bo'yicha ham boshqa sohalar bo'yicha ham va bizlarga hisobotlar topshiradi, oylik hisobotlar, boshqalar o'sha hisobotlardan tekshirish ishlari olib borilgan bizlarda. O'sha mablag'lar to'g'ri taqsimlanmagan, taqsimlanganmi yo to'g'ri taqsimlanmaganligi bo'yicha. Oldin 2019 yilgacha shkala degan narsa bo'lardi. 7.5%, 17%, 23% degan narsalar bo'lardi. 16.5%. 2019 yildan boshlab 12% stavka qilib qo'ydi. Daromad solig'i. Farqi yo'q, 3 ta 4 ta joyda ishlasangiz ham 12% daromad solig'i sizdan ushlab qolinadi. Deklaratsiya oldin deklaratsiya degan misol 23% ga qoniqmagan odam o'zi ixtiyor deklaratsiya topshirardi, ariza yozib. Hozir 12% daromad solig'i ushlanadi, oylik nisbangizga qarab nechta joyda ishlasangiz ham. Bu yerda hech bir ona joyi yo'q. Deklaratsiya degan narsalar olib tashlangan. İşletilmeye koyan mablag'larni qaytar olunadı. O'sha belgilangan vaqtgacha agar uni taqsimlanmasa. Yani byudjetga qaytar olunadı pullar bari. Xarajat qilinmasa. Xarajat qilinmasa. Yani ma'lum bir tashkilotlar borki o'zini o'sha yil yakunida o'sha ish jarayoniga qarab, ish natijasiga qarab
xodimlarga premiya qilib berish mumkin. Ko'p tashkilot esa qaytarib berishadi davlatga. Lekin bitta ko'rsam tushunib ketaman, sababi biz hammasi va soliqda hammasi elektron hozirgi paytda. Byudjetdan tashqari mablag'lar o'sha zdaniyasini arendaga berishi, o'ziga tegishli bo'lgan o'sha byudjetga tegishli bo'lgan mashinasini arendaga berishi, u ham o'sha byudjetdan tashqari mablag'ga kiradi. Zdaniyalarni arendaga berish ham. Lekin o'zini ular soliqqa tortilmaydi. U o'zini o'sha ichki xarajatidan ishlatiladi. Ichki xarajatiga. O'sha ulardan arendalardan kelgan summalar, ijaradan kelgan summalar. Davlat xaritlari hozir hammasi kimosh savdosi orqali qilingan tender asosida o'sha har bitta davlat tashkiloti o'ziga kerakli bo'lgan hududni o'sha tenderga taqdim qiladi. Masalan, kompyuter kerak bo'ladimi, o'sha nima chiqib keladigan bo'lsa, tender asosida xarid qilinadi. Tender asosida kim o'sha byudjet tashkilotiga talabiga, o'sha talabidagi narsani taklif qila olsa, o'shanga beriladi. Endi sekretni sohalar bor, ular o'sha ma'lum bir miqdorda belgilangan tashkilot bilan o'sha taklifni promet tashkiloti bilan o'zi bilan shartnoma tuzgan holatda ishlaydi. Yo'q, to'g'risi. Mana savol bor edi, mana ancha joyda ishlagan ekanizda. Mehnat shartnomasi haqida, mehnat shartnomasini ish beruvchi uchun tashabbusidan qanaqa holatda bekor qilinadi bilasizmi shuni? Mehnat shartnomasida o'sha ko'rsatilgan talablarni bajarmasligi, mehnat shartnomasida ko'rsatilgan talablarni bajarmasligi o'z boshimchalik qilishda shartnomani bekor qilish haqqi bor. O'sha shartnomada ko'rsatilgan holatlarda o'sha shartnomada ko'rsatilgan holatlarda bajarmaslik. Har bitta mehnat shartnomasida vazifalar belgilanadi. O'sha biz har bitta tashkilotda o'z vazifalar belgilab, nima vazifalar qilishlar, qachon qilishlar, qanday holatda qilish kerakligi. O'shalarda bajarmaslik mehnat shartnomasi bekor qilish shart bo'ladi. Taqdirdan siz mehnat paytida ishlayotgan paytingizda joylarga chiqib tekshiruvlar. Hamro sovuq tekshiruv joyiga chiqib olmas, bizlar o'sha xonada o'tirgan holatda tekshiruv o'tkazamiz. Bizlar o'sha yo'q, joyiga chiqib faqatki bizlar o'sha tashkilotni aslida moli, ya'ni moli bo'lsagina hisobotda, tovar bo'lsagina tovar haqiqatdan hisobotdagi tovar o'sha bor yo yo'qligini borib sanab kelamiz faqat. Inzivamni o'rganib kelamiz, bo'ldi. Kameral tekshiruv faqat o'tirgan holatda. Joyda o'tirgan holatda tekshiruv o'tkaziladi. Vazirlar Mahkamasi birinchi soni qaroriga asosan. Rahmat sizga, suhbat uchun. Rahmat sizlarga. Ibragimovbek sotib kiradilar. 4-chi nomzodimizni imkoniyat bo'lmay qoldi, zum orqali o'tishga. Chiqishlar. Hatto o'zingiz chiqib qo'ysangiz bo'ladi, suv qonamsiz. Askez yechib bemalol tushasiz. Ibragimov Bekzotsiz-da? Komissiya a'zolari, vazir o'rinbosari Xonobunyodjon, xatlar bo'limi xizmat vaziri,
korrupsiya qarshi kurash nazoratini ichki audit xizmatining rahbari aka, yuridik bo'limining boshlig'i Ibrohim Shuhrat aka va moliya hisob bo'limining rahbari Umroq. Qisqacha o'zingizni tanishtirib, oxirgi ish faoliyatingizni va mehnat funksional vazifalaringiz to'g'risida gapirib bersangiz qisqa. Oliy ta'lim vazirligida ishlayman, buxgalteriya boshqarmasida kontrakt bo'yicha, kontrakt tushumlar monitoring bo'yicha. Ungacha o'rta maxsus kasbdan ta'lim markazida ishlaganman 2019-yilgacha. Funksional vazifalar, mana shu oxirgi byudjet hisobi metodologiyasi va buxgalteriya hisoboti tahlili boshqarmasida bosh mutaxassis lavozimida ishlab kelasiz. Hozirgacha bu yerda ishlaysiz. To'g'rimi? Непосредственно функциональная наша biz tak asosiysi menda chet el kontraktlarimiz bor. Germaniya loyihasi bo'yicha Shvetsiyaviy loyihalar bor. Shalana to'lovlari bilan shug'ullanaman asosan. Shartnomalarini yurish jarayoni bilan shug'ullanaman. Shu kesi kelganda uzaytirish kerak bo'lsa uzaytiriladi. Peregovorlar boriladi. Shu o'rinda bir vaqt o'zida respublika bo'yicha o'sha davlat ta'lim oliy ta'lim muassasalarini tushumi bo'yicha monitoring bilan olib boraman. Hozir vakansiya berasiz, bo'limi nomi korrupsiyaga qarshi kurash nazorati va ichki audit xizmati. Endi siz ko'proq ichki audit xizmatiga to'g'ri kelasiz, to'g'rimi? Moli sohasidan shuftarkas ichki audit degan o'zingiz tushunchangiz bormi? O'pit bormi shu ichki audit ishlash? Nima deb tushunasiz o'zi ichki audit xizmatida? Shu bor, shuncha bor. Nazoratida biz tomonlamasin vazirlik tomonidan ajratilgan mablag'lar o'z vaqtida o'z o'rnida ishlatilishi, nazorati, monitoringi. Bo'ldimi? Savol bor? Budjet kodeksi bilasizmi? Shu kodeksni o'qib boryapmizmi? Budjet kodeksi bilan. Budjet ajratmalarini budjet mablag'larini. Aniqlanganda, aniqlanganda. O'zini mashhur bo'ldi, shunaqa qat'iy tarafdan. Shuningdek, aniqlanganda edi, rahbariyatga beriladi, rahbariyat. O'sha ma'lum bir miqdordan oshganim shu prokuratura yuqori tekshiruvchi organlarga taqdim qilinadi. Qanchadan oshgan prokuratura? Hozir esimda yo'q. Nechidir minimal qaydi? Bu normasi bormi? Amirchagacha belgilangan bo'lsa rahbarga bundan o'tsa keyin. Yo'q, rahbarga degan joyi yo'q. Dar hisobot rahbarga berasiz-ku. Hisobot rahbarga beriladi. Anda savol bo'ldi aka. Nizom o'sha bo'limimizda shunaqa funksiya bor. Kontrakt shartnomalarini korrupsiyaga qarshi ekspertizadan o'tkazish. Kontrakt shartnomalariga qanaqa shartnomalar kiradi? Kontrakt shartnomalari nimalar kiradi? Ekspertizadan o'tkazishmi yo nimalar kirishi mumkin? Qanaqa shartnomalar, shunaqa shartnomalar. Ammo shartnomalar kiradi, masalan, qaysi pul bilan bog'liq, qaysi pul bilan? To'lov bilan bog'liq. Masalan, gaz, suv, svet bilan bog'liq, vazirlikni gaz bilan bog'liq, suv bilan bog'liq narsaga kiradimi? Kontrakt shartnomalar. Kontrakt shartnomalar bo'lsa, savol to'g'ri bo'ladi. Kontrakt shartnomalar. Yo'q,
Endi bizada ichki audit xizmati napravleniy bo'yicha viloyatda bizada loyihalarimiz bor. Tez-tez xizmat safariga chiqib, o'sha yerda bor joyida tekshiruvlar amalga oshirilishi kerak. Xizmat safarlariga qanday qaraysiz? Chiqiramiz. Litsenziya komandirovka bo'lishi. Chiqiramiz biz. Naqada muammo yo'q. Hop, nimaga aynan ish joyingiz bor ekan, ishlayapsiz, bosh mutaxassis. O'zgartirmoqchisiz ish faoliyatingizni? Ko'rgan bo'lsangiz, sohada salkam 20 yil bo'ldi. Har xil yo'nalishda ishlab ko'rdim. O'zgarish qilmoqchi bo'ldim. Sochi oyliga bizdan salman yaxshiroq deb aytdi. Prosta bizda sal anaqa ish normasi vaqti. Ninar meriman. Ninar meriman. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi. Tushunarli man. Savol bo'lmasa, rahmat o'rniga. Suhbat natijasini e'lon qilamiz. Rahmat. Mamur. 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 Ben de toxtatdim. Başka kırmadan sonra başka çıkıyor. Toplatın zaten.